pension topluyorsun Rusya. Haqiqatmi yo tuhmat? Avtobusda ketayotgan migrantga nima sababdan bu nazoratchilar bunday muomalada bo'ldi? Xabarovskda o'tkazilgan red tadbirlarda 177 nafar migrantlar jarimaga tortildi va ulardan 12 nafari Rossiyadan deportatsiya qilindi. Rossiyada ishlab yurgan qirg'iz, o'zbek, tojik millatdagi akukalarimiz, obunachilarimiz. Yana sizlar bilan video roligimiz orqali ko'rishib turganimizdan xursandmiz va bugungi video rolig orqali sizlarga navbatdagi so'nggi xabarlarni yetkazamiz. Albatta, sizlar so'nggi xabarlarni ko'rishlikka tayyormisizlar? Agar tayyor bo'lsalaringiz, videoni boshlaymiz. Videoni boshlamasimizdan oldin har doimgidek eslatma va iltimosimiz, videoni ko'rib turibsizmi? Arzimas bitta like bosib qo'ying. Bu jalkamas, kanalda mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'ying. Iltimoslarimiz bajargan bo'lsangiz, demak biz videolarni boshlaymiz. Xabarovskda o'tkazilgan navbatdagi red tadbirida 12 ga yaqin migrantlar yashaydigan hududlarda red tadbirlar o'tkazildi. Bu hududlar kvartira, ishlash joylari va kafelar edi. O'tkazilgan red tadbirlari vaqtida 177 nafar migrantlar qo'lga olingan, ulardan 12 nafarining hujjatlari yo'qligi sababli Rossiya Federatsiyasidan deportatsiya qilingan. Hurmatli obunachilar, o'z ko'zlarimiz bilan ko'rib kelmoqdamiz. Rossiyada bezdak umid yurgan migrantlarni hech ikkilanmasdan Rossiyadan deportatsiya qilishmoqda. Albatta, Rossiyada bezdak umid ishlab yurgan akukalarimiz, obunachilarimiz. Sizlarni ogohlantiramiz. Agar dokumentingiz bo'lmasa, chegaraga kirdi chiqdi qilib, dokumentlarni to'g'rilab oling sizlar. Moskva va Moskva oblasida chegaraga kirdi chiqdi qilish uchun ishonchli taksi qidirib yurgan akukalarimizga biz hech ikkilanmasdan Abloh akamizni taksi xizmatlarini tavsiya qilib kelmoqdamiz. Chunki bu akamiz 9 oydan buyon bizda obunachilarni chegaraga olib borib kelish bilan shug'ullanmoqda. Mashinasi komfort, yangi muomalasiga gap yo'q. Ekranda nomerlari turibdi, saqlanib qo'ying sizlar. Va chegaraga kirdi chiqdi qilish uchun bemalol bu akamizni taksi xizmatlaridan foydalaning. Navbatdagi video roligimiz migrant avtobusda ketyapti, lekin nazoratchilar bilan tortishuv kelib chiqdi. Sabab nimada? Kelinglar, video rolikda birgalikda tomosha qilamiz, ana undan keyin bu mavzuga og'zaki to'xtalamiz. Hurmatli obunachilar, aynan ko'rgan video roliklaringiz Rossiyaning Telegram kanallarida har xil bo'rttirilgan sarloqa ostida tarqalmoqda. Endi bu narsani bo'rttirilgan deymizmi yokida shunchaki tuhmat ili haqiqat deymizmi? Lekin bu mavzu bo'yicha o'zimni shaxsiy fikrimni bildiraman. Albatta, Telegram kanallarda shunday gap tarqalgan. Migrant avtobusga 5 chipta minishni xohladi va nazoratchilar uni ushadi.
ve nazoratçılarga karşılık kursatken migrant avtobusdan tüşüp ketmoqchi bo'ldi. Lekin bizning nazoratçılarımız onu ushab qoldi. Degan sarloq ostida video roliklar tarqatishmoqda. Endi bu haqiqatan bizda akamiz, ili Tojikistonlik, Qirg'izistonlik yoki da O'zbekistonlik albatta, bu akamiz haqiqatan chiptasi bormi yoki chiptasi bo'lganmi, yo'qmi, uni hech kim bilmaydi. Albatta akukalar, hozirgi vaqtda avtobusga chipta oldindan beriladimi yoki da berilmaydimi? Bu narsani sizlar bilasizlar, chunki avtobusda har kuni ishga borib kelyapsizlar yoki da kunlik ehtiyojingizda avtobus orqali qatnayapsizlar ishga, ko'chaga, magazinga. Bu narsani sizlar bilasizlar. Qanchalik rost, qanchalik tuhmatligini. Albatta yoki da bu insonning haqiqatan chiptasi yo'q yoki da shunchaki bizni akamizga bular noto'g'ri muomala qilishgan. Butun yer yuziga qish fasli keldi, ayniqsa Rossiyada guppa-guppa har kuni qor yog'yapti. Ko'cha to'la qor, dvornik yetishmayapti. Ko'ramiz, endi Rossiyaga migrantlar kerakmikan, yo'qmikan yoki da ruskiylar ko'chani chiqib qorni kurashga yaraydimikan. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozib qoldiringizlar. Hurmatli obunachilar, bugun sizlarga yetkazadigan xabarlarimiz mana shulardan iborat edi. O'ylaymanki, bugungi video roligimiz orqali sizlar zerikmadlaringiz. Kanalimizdan video roligimizdan uzoqlashmagan holda yonboshdan chiqib turgan video rolikni ustiga bosib bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'lasizlar hurmatli obunachilar.